youtubeda videoni qanday qilib top videolar qatoriga olib chiqish mumkin buning uchun eng to'g'ri yo'l videoni optimizatsiya qilish kanaldagi videoni optimizatsiya qilish degani youtubeda kanalga video yuklashda undagi maxsus joylariga video tarkibini to'liq bayon qilib ta'rifini yozish nazarda tutiladi biz bu videoda kanaldagi videoni optimallashtirishning foydali tomonlari va videolarni qanday optimallashtirish mumkinligi haqida gapiramiz oh, some... videoni optimallashtirish deganda sizning videoni rivojlantirish uni yuritish nazarda tutiladi bu katta element videongiz ko'plab prosmotrlar olishi uchun asosiy bosh rolni o'ynaydi videoni optimallashtirish uchun biron yangi narsani ixtiro qilish kerak emas bu uchun hamma narsa youtubeda mavjud ko'p kishilar bulardan qanday foydalanish kerakligini bilmaydilar biz sizlarga video tarkibi va mazmunini yaxshi tushunishingiz uchun uni o'tkarmasdan oxirigacha ko'rishingizni maslahat beramiz o'shanda siz videolaringizda tez va ko'p prosmotrlarga erishasiz videoyingizni rivojlantirish uchun youtubeda video yuklash paytida videoga tegishli ma'lumotlarni kerakli joylarda yozishingiz bildirishingiz kerak youtubeda video yaratish va joylashtirish video marketingning asosiy vazifalaridan biridir ammo youtubeda videolar yaxshi joylashishi tartiblanishi va tomoshabinlarni jalb qilishi uchun ularni optimallashtirish zarur siz bizning kanalga obuna bo'lishingiz kerak chunki biz youtubeni o'rgatuvchi va youtubedan daromad qilish uchun youtubeni to'g'ri yuritishni o'rgatuvchi mutloq bepul video darsliklar va video kurslar haqidagi videolarni kanalga tez tez yuklab sizlar bilan bo'lishib boramiz youtubeda videoning tartiblanishi degani bu youtubening robotlari orqali videoda ko'rsatilgan ma'lumotlardan kelib chiqqan holda videongiz youtubeda boshqa birov videolari ichida o'rin olishi yoki qaysi navbatda joylashishi nazarda tutiladi videoni optimallashtirish o'nta asosiy bosqichni o'z ichiga oladi hozir biz ularning har birini aytib izohlab beramiz birinchi bosqich bu videoning nomi yaxshi tanlab qo'yilgan sarlavha tomoshabin e'tiborini o'ziga tortadi va tomoshabinni videoni tomosha qilishga undaydi shuningdek u robotlarga videoning qidiruv so'rovi va foydalanuvchi manfaatlari bilan bog'liqligini aniqlashga yordam beradi qanday qilib videoga yaxshi sarlavha qo'yish kerak videoning ma'nosini eng yaxshi tavsiflovchi asosiy kalit so'zdan foydalaning videoni shunchaki va ortiqcha optimallashtirmang kalit so'zlar video tarkibidan tabiiy ravishda kelib chiqishi shart video mazmuni va tarkibidagi eng muhim ma'lumotlar videoga sarlavha yozishda birinchi qirqta belgida ko'rsatilishi muhim videoni optimallashtirish uchun ikkinchi bosqich bu teglar videoga to'g'ri tanlangan teglar videoni youtubening qidiruv tizimida yaxshi tartiblanishiga va reytingini yaxshilashga yordam beradi shuningdek videoga to'g'ri yozilgan teglar sizning videolarni ham o'xshash videolar qatoriga turishi ehtimolini oshirish uchun yordam beradi qanday teglarni videoga qo'shish kerak videongiz mohiyatini tasvirlaydigan noyob teglardan foydalaning masalan video mavzusi drel tanlash haqidagi video uchun drelni tanlash drel yoki perforator burg'ulash drelining xususiyatlari kb teglar mos keladi markali brend teglarni ham video teglariga yozishingiz mumkin bularga shaxsiy brend kanal brendi kompaniya brendi misol bo'lishi mumkin yaqin tematik teglar ham mavjud ular mavzularni kengroq yoritish uchun mo'ljallangan misol uchun drel misolidagi mavzuda uy uchun asbob tanlash uyni ta'mirlash uchun nima kerak kabi yaqin tematik teglardan foydalanish ham mumkin teglarni to'g'ri yozish uchun asosiy qo'llanmalar bu uchun siz videoingizni qanday so'zlar bilan tasvirlashingizni va ularni yozishingiz haqida o'ylab ko'ring siz shu videoyingizni youtubeda topishingiz uchun qanday so'rovlarni qidiruv tizimida kiritgan bo'lar edingiz youtube sizga umumiy uzunligi besh yuzta belgidan iborat teglarni qo'shishga imkon beradi barcha teglarni ishlatish shart emas o'n ikkitadan o'n to'rttagacha teglarni yozganingiz yetarli videoni optimallashtirish uchun uchinchi bosqich bu uning videoning tavsifi yoki opisaniyasi video ostidagi tavsif yoki opisaniyada tomoshabinlarga videoning nima haqida ekanligini yaxshi tushunishiga va qo'shimcha foydali ma'lumotlarni topishiga imkon beradi yaxshi yozilgan tavsif videoni optimallashtirishning muhim tarkibiy qismidir bu qidiruvda tomoshabin u videoga bosishini oshiradi videoning reytingi va tomoshabinlarni jalb qilish darajasini yaxshilaydi video uchun описaniya yozishda nimalarga e'tibor berish kerak video tarkibidagi uning maqsadidan kelib chiqib eng muhim ma'lumotlarni birinchi yuzta belgida ko'rsatishingiz kerak tavsifda kalit so'zlaridan foydalaning ular nafaqat video dolzarbligini oshirishi balkim ctrni ham oshirishi mumkin videoni optimallashtirish uchun to'rtinchi bosqich bu pleylistlar

bosganingizda havolalari bo'lgan menyu paydo bo'ladi подсказкаning imkoniyatlari eski videolarda yangi tarkibni targ'ib qilishi videoingizni ko'proq tomosha qilishga undash orqali kanalga tomoshabinlarni jalb qilishni oshiradi videoga подсказкаni ulash kanalga video yuklash jarayonida yoki yuklangan publikatsiya qilingandan so'ng videoni qayta tahrirlash jarayonida ijodiy studiyada yaratiladi oltinchi bosqich bu конечный заставки bu конечный заставки nomidan ham ma'lumki ular video oxirida paydo bo'ladi ularning davomiyligi besh soniyadan yigirma soniyagacha bu sizning kanalda tomoshabinlarning faolligini oshiradigan foydali elementlardan biridir odatda конечный zastavki kanalga obuna bo'lish videoga layk like qo'yish sizning boshqa videolarga va pleylistlarga havolalar qo'shish uchun ishlatiladi yettinchi bosqich bu video belgisi yoki prevyiusi siz yaratgan videoyingizga preview yaratib video yuklash paytingizda previewni ham maxsus joyga yuklashingiz kerak videodagi belgi va preview videoni optimallashtirish uchun previuning yordami va foydasi video sarlavhasidan kam emas shuningdek ular tomoshabinlar e'tiborini videoga jalb qilishga ta'sir qiladi muvaffaqiyatli previuw ctrning sezilarli o'sishiga olib kelishi mumkin jozibali belgini previuni qanday yaratish kerak avtomatik ravishda yaratilgan preview belgilaridan foydalanmang ular noaniq va tushunarsiz ko'rinadi umumiy fonda previewni ajratib ko'rsatishga imkon beradigan matn va boshqa elementlarni qo'shing agar siz matn qo'shsangiz u qisqa va katta harfda bo'lishi va umumiy fondan sezilarli farq qilishi kerak biz kanalda previewlar va ulardan foydalanish haqida alohida video chiqargan edik xohlasangiz u videoni ham ko'rishingiz mumkin chunki u video ham sizlarga foydali bo'ladi sakkizinchi bosqich sharhlar yoki kommentariyalar youtube algoritmlari videodagi kommentariyalar soni va sifatini baholaydi shulardan kelib chiqib tomoshabinlarning videoga bo'lgan qiziqish darajasini aniqlaydi ammo sharhlarni o'qish va tomoshabinlarni shunchaki kommentariya yozishlariga undash yetarli emas chunki bu yerda tomoshabinlar bilan to'g'ri ishlashni ham bilish kerak sharhlar bilan qanday ishlash kerak sharhlar uchun minnatdorchilik bildiring shu bilan siz tomoshabinlarning sadoqatini oshirasiz nafaqat ijobiy sharhlarga balkim salbiyiga ham munosabat bildiring uni to'g'rilashga yoki konstruktiv yo'nalishga aylantirishga harakat qiling to'g'ridan to'g'ri provokatsiyalarga aralashmang agar sizga yoqmasa kommentariyani o'chirmang undan ko'ra ularga yaxshi javob topish yaxshiroqdir 9 bosqich repostlar videongiz repostlarni qancha ko'p olsa uning reytingi shuncha yuqori bo'ladi tomoshabinlardan ijtimoiy tarmoqlarda videoingizni поделиться qilishlarini so'rang tanlovlar o'tkazing va repostlar uchun sovrinlar qo'ying ijtimoiy tarmoqdagi akkauntlaringizda repostlar qiling va videoyingizga repostlarni tematik jamoalarda buyurtma berishlarini so'rang repost degani bu yoqtirishlar va sharhlar bilan bir qatorda ijtimoiy tarmoqlardagi asosiy faoliyat turlaridan biri repost bu bitta foydalanuvchi yoki sahifa boshqa foydalanuvchining videosini o'zining sahifasida baham ko'rishi qancha ko'proq odamlar sizning videoni repost qilsalar shuncha ko'proq odamlar uni ko'rishi mumkin va u video shu paytda ko'proq tomoshabinni o'ziga qamrab oladi repost so'zining ma'nosi поделиться yoki reklamaga o'xshaydi o'ninchi bosqich layklar videodagi layklar tomoshabinlarni jalb qilish darajasini aks ettiradi bundan tashqari videoni optimallashtirishda nafaqat layklar rol o'ynashi balkim dizlayklar ham rol o'ynaydi agar tomoshabin videoga dizlayk qo'ysa video uni u yoki bu tarzda ilintirgan yoki turtgan hisoblanadi videoga layk like qo'yishlarini so'rang yoki конечная zastavkada uni ulang yoki ko'rsating asosiysi nakrutka xizmatlaridan foydalanmaslikka harakat qiling aks holda youtube kanalingizni taqiqlashi bloklashi mumkin videoni rivojlantirish uchun biz yuqorida aytib o'tgan bosqichlardan to'g'ri foydalansangiz sizning videolar youtubeda porlashi va top videolar safiga kirishi imkoniyati maksimal darajada yuqori bo'ladi bizni qo'llab quvvatlash uchun videoga layk like bosing kanalda yangi bo'lsangiz unga obuna bo'ling подписаться tugmasini bosib qo'ying chunki biz youtube haqida qiziqarli va sizlarga foydali yangi videolarni va youtubeni o'rgatuvchi va unda to'g'ri rivojlanishni o'rgatuvchi youtubedan daromad qilishni o'rgatuvchi bepul videolar video darsliklar haqida tez tez yangi videolar chiqarib ularni kanalga yuklab sizlar bilan bo'lishib boramiz qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib qo'yishni unutmang o'shanda siz bizning yangi chiqadigan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rib borasiz siz bilan videoda men sherzod keyingi videoda uchrashguncha xayr